Assalomu alaykum kanalimizning a'zolari. Bugun super kun bo'ldi. Bugun kanalimizdan ajoyib sovg'alar oldik. Ulardan birinchisi Arsenal bo'ldi. 3ta epic berdi. Ulardan bittasini olishingiz mumkin. Undan ham yoqqan tarafi italiyalik afsonalar chiqdi. Roberto Baggio, Alessandro Del Piero, Ken Totti chiqdi. Uchalasi ham zo'r o'yinchi, uchalasini ham o'ynatganman. Mana bularda uchalasi ham 103 eng mazza qiladigan joyi Del Piero Blitz Curl bo'lib chiqdi. Blitz Curl bo'lib chiqdi. Вообще fantaziya bu, fantaziyasimi ki? Effekt parametri endi. Ha, bu playmaker bo'lib chiqqan, mana creative playmaker. Так, buni statistikasi вообще bomba chiqqan. Davolasa bugun bularni ushlashga harakat qilib ko'ramiz. Yana bunisi mana Arsenalda 3ta o'yinchi chiqqan. Jorginho, Havertz, Kane, White. Bulardan akkauntingizga qarab tanlab olsangiz bo'ladi. Hozir menda tanlaymi qo'yamiz. Men misol uchun White olishni tanladim. O'zi aslida uni ham asosiy sostavga qo'ymayman. Prosta qiziqdim. White'ga qiziqqanim sababi zashitnik statistikasi ham yomon emas. Jorginho baribir joy yo'q unga sostavda. Havertz men gapirmasam ham bo'ladi. Hujum o'ta kuchli, o'ta kuchli. Shuning uchun Havertzga ham, Jorginhoga ham joy yo'q. White'ga ham joy yo'q, lekin White'ni maslahat beraman. Yana ham akkauntingizga qaranglar. Bo'lmasa xudo xolasa boshlaymiz. Mana Italiya pak. O'tta kuchli chiqqan. 2ta free berdi bunga. 2ta free berdi. 3ta o'yinchi ochib qo'yganman mana. 21 ming coinimiz bor. Xudo xolasa shunga harakat qilib ko'raman 21 ming o'shashga. Tushsa bo'ldi lekin. Asosiy maqsad Del Piero. Ketdi bismillah 900 talik. O, epik mi? Yo'q. Aldadi. Kim ekan? Di Marco. Tak, coin borgan sari oxirlab, yana bir yengilik, coinlarga aksiya keldi. Aksiya keldi, coinlar bemalol aksiyada sotib olib, mazza qilib bosishingiz mumkin epiklarga. Yaxshi skidga kelgan. Agar kimga coin kerak bo'lsa, pastda kanalda qoldiraman. Shu kanalga murojaat qilib, bemalol coin olsangiz bo'ladi. Bu tarafta Baggio bor. Yana короче, yaxshi kelgan. Hozir bir minut. Zo'r pak kelgan. Uchalasi ham 103, yana kamiga statistikalari ham chotki. Bizga asosan Del Piero kerak. Ko'p tanishlarimda Frino o'ziga Del Piero tushdi. Ketdi bismillah 100 talikka bosib ko'ramiz. Yo'q, tushmadi. Kim bu? Calabria tushdi, Milan o'yinchisi. Va, coin va nihoyat 20 mingdan ham kamayadi hozir. Bismillah ketdi. Wow. Tushmadi yana. 19 ming coin qoldi. Tak. Keyin qolgan o'yinchilar unaqa kuchli emas. Mana bu uchalasini prem chotga qilib qo'ygan. Hozir bularni statistikasi eng yoqqan tarafi shu Del Pieroni Blitz Curl deb chiqqani. Mana Curl 85 turibdi, u hali yana 99 bo'ladi tanlayman. Ketdi qani 100 talini bosib ko'ramiz. Yo'q, tushmadi. Bellingham pakni ko'rgan bo'lsanglar, o'ta omadli kelgan edi. Qani bismillah ketdi yana. Ey xudo tushursin. Ooo.
düşmedi yine. Üstlerin yuvasını sanem. Yine düşmedi. Tak. Hasan bunu yaptı. Sanki 40'da oyuncu açtım. Lekin Epic'ten darak yok. Endi xursand bo'lgandim o'tgan safar belingim 2500 coinga tushgan edi. Naqa qo'yishmas. Bismillah ketdi. Vo, epic. Epic mi, epic mi? Chota g'alati rang bo'ldi. Epic mi? Del Piero mi? Bajo ekan. Yomon emas, Bajoni statistikasi ham zo'r. Bajo zo'r, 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 mayda. Shukr, berganiga shukr. Tak, screenshot ketdi. Tak. Sinaz orqasidan 100 coinga bosib olamiz. Lekin maqsad Del Piero. Del Piero tushmaguncha ochamiz. Endi nima qilamiz boshqa? Skitka coin olish maslahat beraman. Arzon kelgan. U ham tugaydi. Bir marta ola olasizlar bilmaganlar uchun. Totti. Totti ham zo'r. Totti. Yana joy qolmadi. Qo'sh boramiz 500 ming. Joy sotib oldim 50 ta. Endi uni vaqt bo'lganda bitta-bitta o'chirib chiqaman o'yinchilarni eski. 900 likka ketdi bismillah. Tushmadim, bilmadim, tushmadim menimcha. Tushdimi? Yo. Italiya o'yinchisi bo'lganiga, ko'k formada turganiga 2 tani tushibdi lekin. Highlight kartada. Ustani ketdi, bismillah. Yo'q, tushmadi. 5k coin gitti. 5k. Eh da. Tushak olsun şimdi. İkalası. Kurgan Musi'yle bir orta videoyumda hala anını kıtışma ya. Yani account ke harap birse kere edip oylayman kanam ya. Yani ikalası bir tane geçişse kora animatiye bula diyor. Şuna kı bulma gen hala. Şimdi kuda onlası bu kadar. Del Piero'nun anında oynatıştı maslahat bir an. Kanı bismillah ketti. Kanı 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 kanı. Oo. Eh da. Oh. Barella. Astringan tushirib yubordi-yu bu. Qani yana 900 li bismillah. Alam qiladi. Siz shey o'rtog'ingizga 2 ta freega tushsa-yu sizga 8 ga coinga tushmasa 7 ga ketibdi. Nahot, nahot qiyin berib olish. Endi chiqmagan jondan umid deb har xil usullar qilib ko'raman. Usul bilan ham qildim, usulsiz ham qildim. Baribir unaqa oson berib qo'ymaydi menga. Mana yana bitta tushmadi. To'rtiga bir bosib yiqib ko'ramiz. 900 li bismillah ketdi. Ey xudo, shunda bera qol. Oo, yana aldi.
geldi. Ooo, ciddi omatsız geldi lakin. Karayla anca onun için açıp koydum. Eh da yana tolib qoldim. Ustali ochib ko'raylik. Eh, xudo qani. Aldadi yana. Hozir endi o'yin sotib olishimiz kerak. Ya keris o'yinchilar rosa ko'p ekan. Ketdi shu yondan boshlaymiz. O'yinch ko'payib ketgan sababi chunki har safar pak opening qilganimda mana pakni ichidagi musor o'yinchilar tushadi-yu, o'shalar shu yig'ilib ko'payib ketgan. Atak sifatli o'yinchilar ham ko'p. Tak 70 ta bo'libdi. Bo'ldi, yo'qotdik. Tasavvur qilinglar, 40 ming coindan bor yo'g'i 13 ming qoldi. Bor yo'g'i. Bismillah, ketdi bittani. Qana, Nahot shunchalik qiyin bo'lsa, yo odamlarga rosa oson tushdi-yu, lekin qani qattandir o'zgartiramiz-ku. Shunaqa ochib ko'raymiz-chi. Ketdi, bismillah qani. Kim? Mana shunaqa. 39 ming coin ishlatdim akkaunt to'g'rimi? Xayriyat tushdi. Lekin bitta epik kam, yana berish kerak edi. Kim ekan bu endi? Del Piero'mi? Del Piero. Nastroniyasiz bo'lib qolganim sababi ancha ko'yin ketib qoldi. Mayli, kayfiyat tushirmaymiz, muhimi tushdi. Endi to'tini ham ushlab qo'yish kerakmi? Nima deysiz? To'tiga ham bosib yoramiz hozir. Shuncha o'sha bosdi, endi dakansa bosib qo'yish kerak. Nima qilyapti? To'tti. Yo, buni kartasi bormidi? Tak, buni kartasi bor edi, panoyim. Bor ekan. Nima qilamiz endi? Hozir ko'ramiz qaysi kartasi yaxshiligini. Ef hamdan ko'ramiz qani statistika qaysi biri yaxshi ekan.
Bu italyanlik yaxshi bo'lsa kerak. Hozir yana bir ko'r o'ramiz. Tosti. Yo'q. Pachti bir xil ekan. Defense lekin himoyalanish bu to'tkida kuchliroq ekan. Tezlikda ham naqa farqi yo'q, naqa farqi. Nima qilamiz bo'lsa, ochib qo'yamiz. Yo'q, tamakkal bosib ko'raveramizmi? O'ylab ko'rish kerak. 35 ta o'yinchi qolgan, bor yo'q. Ketdi, tamakkalni bosamiz. Qani. Qo'yin qolmadi. Qisqa qoldim. Oxirida beradimi deyman endi buni qiynab. 14 o'yinchi qoldi. Yo'q, endi 100 taning bosuramiz. Tasavvur qilinglar, qancha qo'yin ketganini. Vau. Bekor ochimman lekin. O 900 tadan ochsam tushib olsa kerak. Lekin 100 tadan ochsam uni oldiroq tushishi ham mumkin. Tezroq ochib tashlaymiz. Voy, bunaqa omadsiz pak bo'lmagan lekin. Naxot shunchalar qiynasa ya. Ey xudo. Hamma o'yinchi tushdi-yu, 8 dona o'yinchi qoldi. Bera qol mana shuni. Prosta bu yoshligidagi kattasi ekan, 24 yosh ekan. U Romaniki sal kattaroq pomoyimi. Qani. Yo'q. Video ham rosa cho'zilib ketdi. Nima ahvol bu? Gapirgimam kelmayapti. Oxirida beradi. Mana. Oxirida beradi dedim-ku. Mana oxiridan bitta oldim derdi. O'tkiz o'rganamiz. To'g'risi nasriga tushib ketdi. Ahvoli qaraydi. Yetti ka qo'yin qoldi. Bitta pakka yetadi-yu, yetmaydi, tugandi qo'yin, tugandi.
14K coin getirdi. 13.5K. Mana boradingku. Bor joyiga yana 3K coin getirdi. Bekor uchunman, mayda endi. Lekin afsus, afsus. Yomon bo'ldi, vapshe yomon bo'ldi. Nimani kuchaytirish Telegramda bor edi, hozirni ko'ramiz. Baggio. Uçalasını yam kuşatırdık. Endi Telegram'dan hansın bunu kuruş vereyim kuşatırış. Az pauza kutturama. Tak, bana bulanı kuşatırı aldım. Bo'ladi, yomon emas, komanda zo'r. Del Piero mana 103 statistikasini ko'rib qo'yamiz hozir. Tak, kontrolni 96, dribling 94, jujani 94, finishing 96, kurl, antkrutka 99. Spanning standart 92. Skor 86-94, silovdar 84. Del Piero prosta super chiqqan. Bajon ham shunaqa. Bajon ham statistikasini ko'rdim. Chotki. Ketdi. Men atakam 91, 90, 92, 93. Finishing 94. Buni ham ko'rib zo'r chiqqan. 90. Skors bilan uskoreniyasi ham zo'r. 92 ga 96. Silovdar 90, balans 96. Chotki. Prem super. Arzini mayda xafa bo'lmaymiz. 14K ga tushganiga xafa bo'lmaymiz. Bu ham ketdi Totti, u mening aytaman 90, kontrolnish 94, dribling 93, udrjaniyam 96, pasnizm 90, buni paslari ham zo'r. Pasnavis 94, finishing 92. Buni ko'rib unaqa kuchli emas ekan, 80. Uskoreniya 82 ga 92, silovdar 90, balans 91. Ko'rdinglar? Takopining unaqa omadli kelmadi, mayli, sizlar uchun harakat qilaman. Content qilish uchun ochdim uni aslida. Endi Del Piero'ga ham qiziqdim. Sizlarga shu YouTube uchun ochdim. Asosiy maqsad shu edi. Orada yaxshi content olib chiqish uchun. Ko'rasizlar, sizlar uchun harakatdaman. Harakatni qo'llab-quvvatlash uchun like, podpiska bo'lsa, videoni tarqatib tashlanglar do'stlarga. Xudo xolasa O'zbekistonda nomer 1 bo'lamiz. Xudo xolasa SNG biladi bu kanalni. Hammaga rahmat, charchamanglar, qo'llab-quvvatlashda davom etinglar. Rahmat hammaga.